Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala aşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme alimna ma yanfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a ve arinal batila batilan ve rzuqna ijtinaba. Ve ce'alna mimmen yestemi'una al-qawla feyettebi'una ahsana ve adkhilna bi rahmetike fi ibadike s-salihin. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. يَرَاهُ الْمُؤْمِنُونَ بِغَيْرِ كَيْفٍ وَاِدْرَاكٍ وَضَرْبٍ مِنْ مِثَالٍ Mu'minlar onu qandaydir bir holatsiz, hamda biror idroklisiz, zarur masasiz ko'radilar. Nazmi bayoni, mu'minlar ko'radilar uni shaklsiz, hamda idroksizu, zarbul masalsiz. Darsimiz avvalida bir savol berib qo'yib, toki javobi qanaqa bo'lar ekan degan, siz bilan biz bir ichimizni qaynatib turadi. Mana cennetiler cennetke kirgenlerden keyin, dozakiler dozakke kirgenlerden keyin, cennet eşikleri yapılgenlerden keyin, ahirge adam, kalbede yani zerreçe imanı var adam, dozaktan çıkıp cennetke kirgenlerden keyin, eşikleri yapıladı. Ve közler körmegen, kulaklar eşitmegen, insanın aklı bağır kımidigen, son sanaksız nazı nimetler cennet ahillerine verildi. O yerde insan, aqli borib qilmaydigan ne'matlarni ko'radi. Shunday bir huzur halovatda turganda Alloh subhanahu va taolo pardani ko'taradi va ular Alloh subhanahu va taoloning jamoliga nazar solishadi. Shunda aqllari o'chadi, hushlaridan ketib. Bu go'zallikni, bu azamatni, bu buyuklikni oldida aqllar o'chadi. Mana endi eng katta ne'mat Alloh azza va jallaning didoriga qarash. Allah Teala Kur'an'da aytadi, estağfirullah, lillezine ahsanul husna ve ziyade. Çırali amal kıyanlar üçün al-husna var. Al-husna'nın müfasirler cennet de beytişedir. Çırali amal kıyanlar üçün husna var, cennet var ve ziyade. Yine ziyadelik var. Nima o ziyadelik dese? Allah Azze ve Celle'nin cemaliye karışlık. Allah Azze ve Celle cennetilerge hitap kıladı. Ya'ni rozimisizlar degan ma'noda bir xitob bo'lganda Parvardigor qanday rozi bo'lmaylik? Axir yuzlarimizni yorug' qilding, amallarimizni ko'paytirding, rahmating bilan fazling bilan jannatga kirgizding. Allohning rahmati fazli bo'lmasa hech kim kirmas edi jannatga. Agar adolat qilganda hech kim jannatga haqli bo'lmas edi. Qanday rozi bo'lmaylik deyshadi. Shunda Alloh taolo yana ziyoda qilaymi deydi. O'zi aqllar to'xtab qoldi. Uydagi ne'matlarni ko'rib. Yana ziyodasi bormi deganda Alloh taolo hijobni ko'taradi. O'rtadagi pardani ko'taradi, Allohning jamoliga qaraydi ular. Shunda hozir aytayotgandek aqllar qushlar uchadi. Endi o'ziga kelishadi. Parda tortildi. Endi savol. Endi jannatdagi ne'matlar skuchniy bo'lib qolmaydimi? Shu savol edi. Tushunarligan? Allohni ko'rganingdan keyin, Allohga qaraganingdan keyin bu xurayni nima? Bu yeydigan, ichadigan, bu minadigan narsalari nima? Allohni didorini ko'rgandan keyin bular skuchni bo'lib qolmaydimi biz tilda? Shu savolni inshaalloh nima qilamiz? Muolaja qilamiz. Demak, mu'minlar jannatga kirganlarida Alloh taoloni biror bir holatsiz, idrok qilishliksiz va biror narsaga o'xshatishsiz holda ko'radilar. Mu'minlar jannatga kirishganidan keyin mana hozir aytib o'tdik, ularga ko'zi ko'rmagan, quloq eshitmagan, son sanosiz ne'matlar beriladi. Mana bu haqida juda ko'p oyatlar bor. Shulardan ayrimlarini o'qiymiz. Astagfirullah. Udkhulul jannata antum va azvojukum tuhbarun. يُطَافُ عَلَيْهِمْ بِسِحَافٍ مِنْ ذَهَبٍ وَأَكْوَابٍ وَفِيهَا مَا تَشْتَهِيهِ الْأَنْفُسُ وَتَلَذُّ الْأَعْيُنُ وَأَنْتُمْ فِيهَا خَالِدُونَ Cennetke kiringler, sizler ve cüftleriniz şad bulursuzlar. Ularga tilladan bo'lgan tavaklar ve kadahlar aylantırılır. O yerde köngül iştaha kıladigan ve közler lezzetlenedigen narsalar vardır. Sizler o yerde ebedi kalırsız. Demek bu iyiladigan, ichiladigan, minaladigan, xullas shunaqa bir insonning ko'zini quvontiradigan ne'matlar beriladi.
hurayinler beriladi. Mana shu cennet degen Alloh taoloning mukofotxonasi, ziyofatxonasiga kirishiga ega bo'lgan, mana shunday baxtga muyassar bo'lgan erkaklarga ko'plab ne'matlar beriladi va ular qatorida huri ayinlar beriladi. Mana endi erkaklarga huri ayin berilsa, ayollarga nima beriladi? Jannatga kirgan ayollarga esa bunaqa narsa aytilmagan. Buni hikmat haqida ulamolar quyidagi so'zlarni aytadi. Nima uchun bu narsa aytilmaganini so'ralmaydi, balki Alloh taoloning xohishi deb qo'yish kerak, mana shu to'g'risi. İkinci aytiladigan gap, bu yerda ikkita hikmat bor desak adashmaymiz. Birincisi, ayollarning tabiati hayo, shuning uchun Alloh taolo ayollarga ular hayo qiladigan narsani ochiq-oydin bayon qilmagan. İkinci gap, oyat karimada erkaklarning ayollarga bo'lgan rag'bati boshqa narsalarning muhabbatidan muqaddam qo'yilgan. Çünkü bana dünyada erkek kişiye en yakadığı an altıda nasıl sararganda birincisi ayol aytilingan. Estağfirullah. Zuyyina linnasi hubbu şahavati minen nisai vel banine vel qanatiril muqantarati minel zahabi vel fiddati vel khayril musavvamati vel an'ami vel harf. Adamlarga ayollardan, bolalardan, top top tilla ve kümüşten, güzel otlardan, çorvadan, ekin tikinden ibaret şahvatlarını muhabbatı ziynetlendi. Ziynetli bo'ldi. Mana shu narsalar ko'zimizga chiroyli ko'rinadi. Keng hovli, chiroyli mashina, top-top oltin kumush, ayollar. Demek, mana shu oyatda insonda nafsi ishtaha qiladigan va uni ko'rganda lazzatlanadigan ne'matlar aytildi. Mana avvalida erkaklarni jannatga targ'ib qiladigan, ular yaxshi ko'radigan narsalarning eng birinchisi aytilganda ayol aytildi. Shuning uchun erkek kişi şu bir ayol yetiştiği için özünü malını sarflaydı. Özünü karamada buluştuğu için kanka sarf alacak olsa hamasını kıladı. Çünkü dünyada erkekler kolye kirat adıyan en yakşı nimet, en yakşı mata bu salih ayol. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediler, الدُّنْيَا مَتَعُمْ وَخَيْرُ مَتَعِ الدُّنْيَا الْمَرْأَةُ الصَّالِحَ. Bu dünya mata. Üy, maşina, telefon. Dünya mata. Dünya matohdan iborat. Endi mana shu matohning eng yaxshisi solih ayol deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Mana jannatda jannatiylarga ato qilinadigan eng ulug' ne'mat Alloh azza va jallaga nazar solishlik hisoblanadi. Mana shunday bir ulug' baxtga muyassar bo'lgan solih insonlar Alloh taologa qaraydi. Alloh taoloni ko'radi. Mana endi O'shi rahmatullohi alayh ana shu holat Alloh taologa qarash, Alloh taoloni ko'rishlik qanday bo'lish haqida so'z yuritadida, uni shaklsiz, idroksiz va biror timsolsiz bo'lishligini bayon qilgan. Shaklsiz, timsolsiz ko'riladi. Bu qanaqa bo'ladi? Sofo Alloyor bobomiz aytadi, ko'ngilda ketsa, ko'zga tushsa har shay erur andin munazzah xoliqi hay. Alloh haqida qanaqa tasavvur kelmasin hayolingizga. Ko'zingiz oldingizga qanday surat kelmasin, Alloh undan pok. Alloh unaqa emas. Chunki Allohning zotini idrok qila olmasligingni idrok qilishing Allohni zotini idrok qilishingdir deyilgan. Allohning zotini qanaqa ekanligini men idrok qila olmayman ekan dedingmi? Demak, Allohni tanibsan. Allohning zoti sırı haqida bahs qilish shirk keltirishlikdir deyiladi. Shuning uchun biz Alloh taoloni jannatda ko'rarkan desa o'tirib olib xayolga erk bermaymiz. Biz nima deb tasavvur qilmaylik Alloh uni xilofida. Chunki har safar aytaman 55, 56, 58 kallalarimiz bilan u g'ayb olamida bo'ladigan ishlarni xabarini tahlil qilib mag'zini chaqishga harakat qilmaylik. Aqlimiz yetmaydi u yog'iga. Ha bundan 100 yil burun mana shu tirnoqdek keladigan plastmasani ichiga 100 ta, 10 ming ta kitob sig'ib ketadi desa, tasavvur qilganmi odamlar? Qilganmi? Yo'q. Hozir menda fleshkalar ichida 10 ming ta kitob bor. To'g'rimi? Qarang, dunyoda inson ozgina berilgan ilm bilan qilgan kashfiyotlariga insonda aqli lol qolyapti. Biz o'ylanib ham o'tirmaymiz, Alloh taolo qancha bizga ne'mat bergan. O'sha fleshkani yorib ko'ring, ichida nima bor ekan? Hech narsa yo'q uning ichida. Endi uning ichiga kitob sig'dimi? Siz aqlingiz olmasa ham, siz tushuna olmasangiz ham sig'dimi?
Endi u yoqqa borganda nima bo'lishini siz mana bu kallangiz bilan tasavvur qilaman deb harakat qilmay qo'yavering. Ma'qulmi? Qana bo'lishini tushunishingiz muhim emas. Muhimi o'sha borib olib ko'rish. Ko'ngilda ketsa, ko'zga tushsa har shay erur andan munazzah xoliqi hay. Alloh haqida qanaqa tasavvur kelmasin kallangizga, qanaqa surat kelmasin ko'z oldiga, Alloh unaqa emas. Endi idroksiz ko'rish deganda ko'rilgan narsani tasvirlab bera olmaydigan, uni qandayligini tushuntirib bera olmaydigan hamda yodida saqlab olmaydigan darajada ko'rish tushuniladi. Mana javob berdik. Nima shundaylar? Yodingizda saqlab qola olmaysiz. O'shuning uchun o'zingizga kelganingizda jannatda boyagi ne'matlar svejligicha turadi. Hijob ko'tarildi. Jannatilar Alloh taologa qarab Allohni ko'rdi, endi uni tasvirlab bera olmaydi. Tili aqli ojiz, tushuntirib bera olmaydi, ojiz, yana yodida saqlab ham qola olmaydi. O'ziga kelgandan keyin qarasangiz, ko'rmagandek yana bob bo'yagidek jannatdagi hamma ne'mat nima? Yangi. Aytayapmiz-ku, biz Alloh taoloning shu jannatiga kirib olaylik birodarlar. Siz bilan biz tasavvur qilgan muammo yo'q u yerda. Siz bir muammoni tasavvur qiling, Alloh taolo uni hal qilib qo'ygan. Birodarlar, u Robbimizning mehmonxonasi, Robbimizning ziyofatxonasi, Robbimizning solih bandalariga beradigan mukofotxonasi. U dunyodagi 700 yillik va 800 yillik gastinsa bo'lsin, 3 kunda zerikasiz. Mana qayerga intilish kerak. Mana maqsadni qayerga qo'yish kerak. Demak, Alloh taoloni jannatlar ko'rgandan keyin uni tasvirlab bera olmaydi, uni tushuntirib bera olmaydi va yodida saqlay olmaydi. Bu haqida Alloh taolo Qur'onda aytadi. Astagfirullah. Wujuhu yawma idin nadira ila robbiha nadira. U kunda chiroyli yuzlar bor, Robbisiga nazar soluvchilar. Ya'ni oyatda aytayapti, Robbisiga nazar soladi, qaraydi, ko'radi deb. Endi kofirlar o'sha kunda Alloh taoloni ko'rishlikdan to'silib qolishadi. Kalla innahum ar robbihim yawma idin lamahjubun. Yo'q. Albatta ular o'sha kunda o'z robbilarini ko'rishdan to'silurlar. Mu'minlar ko'radi, kofirlar to'silib qoladi. Imom Shofiy rahmatullohi alayh mana shu oyatda mu'minlarning Alloh taoloni ko'rishlariga dalil bor degan. Kofirlardan to'sildimi? Demak, mu'minlardan to'silmaydi. Imom Molik rahmatullohi alayh esa uning dushmanlari to'silgan va uni ko'ra olmaganlaridan keyin o'zining do'stlariga tajalli qiladi. Ya'ni o'zini namoyon qiladiki, u zotni mu'minlar ko'rishadi. Boshqa bir oyat karimada ko'zlar Allohni idrok eta olmasligi xabar berilgan. Astagfirullah. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa latiful khabir. Ko'zlar uni idrok etmas. Ko'zlarni u idrok etar. Haligi oyatni yoki hadisni zohiriga qarab turib tarjimasini eshitib turib, xulosa qilib oladigan odamlarga juda ham bir xatar bor shu yerda. Ko'zlar uni idrok qita olmas. Demak, ko'z ko'rmas ekan Allohni. Demak, Allohni ko'rib bo'lmas ekan. Qur'ondan dalil bor degan paytda oyatni zohirga qarab xato qilyapti. Oyatlarni, hadislarni akalar, ukalar, biz tarjimasiga qarab turib hukm chiqarishlikka, hukm olishga bizga haqqimiz yo'q. Ma'qulmi? Chunki bir oyatlarni o'qisang Allohni ko'rib bo'lmaydi deyapti mana. Ko'z ko'rmaydi Allohni deyapti. Tevada Robbisiga qaraydi deyapti. Ko'radi deyapti. Qana qilib biz muvofiqlashtiramiz biriga bu ikkita oyatni? Mana shu o'rinda biz kimligimiz ma'lum bo'lib qoladi. Endi bizga faqatgina ko'zlar ko'rmaydi degan oyatda aytib turib, ikkinchi oyatda aytmasa, ko'rmaydi deb urushib yuraveramiz. Meni hujjatim bor, meni dalilim bor. Xo'p, demak bitta oyatda qaraydi dedi Allohga, ko'radi dedi, bitta oyatda ko'rmaydi ko'zlar uni dedi. Buni qanday tushunamiz? Mana shu oyat karimani ma'nosini 5 xil ta'bir qilishadi ulamolar. Birinchisi, uni ko'zlar ihota qila olmaydi, Alloh esa ko'zlarni ihota qiladi. Ikkinchisi, ko'zlar uni ko'rmaydi, u ko'zlarni ko'radi. Biz oyatni zohiridan tushungan ma'no. Ko'zlar Allohni ko'ra olmaydi, lekin Alloh ko'zlarni ko'radi. Mana shu so'zni aytuvchilar ikkita dalil keltirishadi.
Birincisi, közler oldidagi narsani ko'radi. Közler bilan ko'riladigan narsalar orasida masofa, fazo bo'lish kerak. Shu bois o'zlariga jips bo'lib turgan narsalarni ko'rmaydi. Agar ko'zlar uni ko'rsa, u chegaralanib qolishi lozim bo'lib qoladi. Shuning uchun ko'zlar uni ko'rmaydi. Siz bir narsani ko'rishingiz uchun jism bo'lish kerak, yorug'lik bo'lish kerak va ko'zingiz bilan shuni o'rtasida masofa bo'lish kerak. Fiqhul Akbarda keladi, mu'minlar Allohni ko'rishadi, Alloh bilan bandalarning o'rtasida masofa bo'lmaydi deydi. Voy, unda qana qilib ko'radi? Mashina taqib oldingiz ko'zingizga telefoningizni. Ko'ra olasizmi? Ko'rish uchun nima kerak? Masofa kerak. İmam Azam aytibdi, Allohni ko'rishadi, Alloh bilan bandaning o'rtasida masofa bo'lmaydi deyapti. Unda qana qilib ko'radi? Boshida nima dedik bunga? 56-58 kallini ovora qilma. U yoqqa borganini ko'rasan. U yerdagi haqiqatni tushunishlikka harakat qilma bu kallin bilan. U boshqa olam deb aytdik. Mana shu fikrni aytayotganlarning ikkinchi so'zi eshitish ovozlarni idrok qilishlik degani. Eshitish ovozlarni tushunish, idrok qilishlik degani bo'lsa, ko'rish degani ranglarni idrok qilishlik degani bo'ladi. Endi Alloh taoloni ranglar bilan vasf qilish mumkin bo'lmaganidek, ko'rish bilan ham vasf qilish mumkin emas deyishadi. Uchinchi fikr, uchinchi ta'vil. Bu dunyoda mahluqotlarning ko'zlari Allohni idrok eta olmaydi. Oxiratda esa Robbisiga nazar soluvchilar ma'nosidagi oyatni taqozosiga ko'ra uni idrok etadilar. U zot esa dunyo va oxiratda ko'zlarni idrok qiladi. 4-chi ta'vil. Dunyo va oxiratda zolimlarning ko'zlari uni Allohni idrok eta olmaydi. Mu'minlarning ko'zlari idrok etadi. Chunki idrok etish osiylardan man qilinib, mu'minlarga ato etiladigan izzat ikrom deyiladi. 5-chi ta'vil. Ko'zlar uni dunyo va oxiratda idrok eta olmaydi, lekin Alloh taolo o'zining do'stlariga ulardagi 5 ta sezgilardan boshqa 6-chi sezgini yaratadi, uni o'sha alohida sezgi bilan ko'radilar. Qarang, Allohni ko'zlar ko'ra olmaydi, idrok qila olmaydi, lekin Alloh ko'zlarni idrok qiladi degan oyatni 5 xil ta'vili bor ekan. Biz tarjimasiga qarab turib, bo'ldi, ko'z ko'rmaydi kandalar to'xtaymiz-da. Shuning uchun biz haddimizni bilaylik. Biz o'rnimizni bilaylik. 1000 yildan beri turgan aqidani noto'g'ri davogani sal insof qilaylik. Mana Alloh azza va jallani ko'rishlik haq ekanligiga mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislaridan ham mana ayrimlarni o'qiymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Muttafaqun alayhi bo'lgan hadisda innakum satarawna robbakum kama tarawna hadal qamara va la tudamuna fi ru'yatihi. Jalil ibn Abdulloh radhiyallohu anhudan biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlarida edik. U zot to'lin oy kechasida oyga nazar soldilar. Bilasizlar, oy birinchi, ikkinchi kuni ko'rinmaydi, yangi oy. Uchinchi kundan ko'rinishni boshlaydi. Ingichka bo'lib chiqadi, keyin qalinlashib, qalinlashib turib 14 kun bo'lganda to'liq oy bo'ladi. Oy to'ladi. Shunday qorong'i kecha tunda mana osmonga qarasangiz to'ldirib turadi osmonni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam to'lin kechasidagi oyga nazar soldilar-da, sizlar yaqinda Robbilaringizni bu oyni ko'rgandek ko'rasizlar. Uni ko'rishda qiylanmaysizlar. Ya'ni havo ochiq bo'lsa, bulut bo'lmasa, osmonda oy to'liq turgan bo'lsa, odamlar uni ko'rishlikdan qiylanadimi? Qiylanmaydi. Chunki u tevada-da. Odamlar tiqilib turgan bo'lsa ham bir joyda, osmonda hammasi bir xil ko'ra oladi. Robbilarni shunday ko'rasizlar dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muttafaqun alayh bo'lgan hadisda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oyni ko'rgandek ko'rasizlar deyishi ko'riladigan narsani ko'riladigan boshqa narsaga o'xshatish emas, balki ko'rishni o'xshatish degani. Mana qalamni qanday ko'rayotgan bo'lsanglar, Allohni ham shunaqa ko'rasizlar deb bo'lmaydi. Chunki ko'riladigan narsa qalam, ko'riladigan narsa Alloh. Ko'riladigan narsani o'xshatish emas bir-biridan, bir-biriga, balki ko'rishni o'xshatish. Bu yerda o'xshatish ko'riladigan narsani bir xil demoqchi emas. Ko'rishlik bir xil bo'ladi, lekin ko'riladigan narsa bir-biridan tamomiy farq qiladi. Alloh taoloni ko'rishni oyga ko'ra, oyni ko'rishga o'xshatishda ikki xil ma'nosi bor. Birinchisi, to'lin
oy keçesi de oyunu körüş doğrusu hiç kim şerp şubuğa kımıydı. Anık körüdü ama. İkincisi, oyunu körüşte körülçüler kança köbolüşten katli nazar haması bir meşahat körüdü. Bana şu iki de manu var. Hop demek Allah da Allah'ını cennette körüşlik hakkı da Kur'an'daki dalillerine ettik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den muttefakın aleyh bugün bitti hadisine ettik. Şimdi cennette Allah da Allah'ını körüşlik hak ekenliği hakkı da ahl-ı sünne vel cema'nın ittifakı var buradalar. Ama Allah da Allah'ını körüşlik hakkıdaki dalillerimiz akli dalil mi, nakli dalil mi? Akli dalil bilen sabit bugün mü? Ya ki nakli dalil bilen mi degen soru var. İmam-ı Maturidi ve İmam-ı Eş'ari, bana şu ikide imam, ahl-ı sünnenin akide imamlardan ikidesinin ortası da, bana şu masalada iki kıl karış var. İmam-ı Eş'ari, Allah Ta'ala'nı cennette körüşlük, akli dalil bilen sabit bugün deydi. İmam-ı Maturidi, nakli dalil bilen. Akli dalil, insanda aklı kabul kıladığın daliller. İnsan şuna aladığın daliller akli dalil değiller. Misal bilen şuntramız. Mesela Allah Ta'ala da borligini ispatla bir dese akli dalil. Yerde sigirde teze getirdi değil mi? Sigir bor. Yolda maşinanı kıldırken izlere tutuldu mu? Deneme bor. Maşina bor. Bu akli dalil. Şimdi bana şimdi kainat tutuldu mu? Demek onu kimdir yaratken? Bana şu akli dalil buladı. Nakli dalil degeni ayet ve hadis ayetliğe nasıl? Bu nakli dalil değiller. Akli dalil var, nakli dalil var. Akli dalil, insanda akıllı kabul kıladığın daliller. Nakli dalil, ayet ve hadis. Bana ikili imamın Allah Ta'ala'nı körüş hakkıdaki meseledeki dalillerdeki farkı. Ettik İmam-ı Eş'ari, akli dalillerden sabit babayan Allah Ta'ala'nı körüştük. İmam Eş'ari rahmetullahi aleyhine itikadiga göre cennetke kirgen bandalar öz gözleri bilen Allah Ta'ala'nın körüşleri akli dalil bilen sabit bugün. Akli dalil şu ki nesalarının körülüşü sebepli onların cisim ya arazlikleri emez belki mevcudlikleridir. Yani kaysa nasıl var olsa o körülüşke salahiyetli oladı. Yok nasıl ise körülmeydi. Yani şunge göre var olgenleri sebepli tam ve hit kabi narsalar ham aslida ko'rish mumkin bo'lgan narsalar. Chunki ular ko'rish mumkin emasligi sababli emas, balki Alloh taolo bandalarda ularni ko'rishni yaratmagani sababli ko'zga ko'rinmaydilar xolos. Masalan, hidni ko'rsa bo'ladimi? Tamnichi? Nimaga? Ko'rsa bo'ladi. Lekin ana shu ko'rishlik xususiyatini insonda Alloh paydo qilmagan. Ichingizda yaxshi qovur bo'lsa avukatını tuzunu közü bulan körüldü. Kana kılıp kim aytadı? Ya kol bulan uçan mıydı? Taşa boldu tuzlu oku. Yaşın, kaynaşıya karab durup. Şu derecede mahrup yetken ki tuzluğumu da karab durup tuzluğunu da deydi. Tatı mıydı? Tamlı körüş mümkün. Avukatın tamını körüş mümkün. Lekin hamada barması da bu hususiyet. Davami surette, davami surette şu iştikil organlar, şu köz acılık koyan. Allah Ta'ala hidni ve tamını körüşlüğünü vermedi bizge, üçün için biz körmeyimiz onu. Eğer Allah Ta'ala şu hısını yaratken de ne kadardık? Yukarıda etti ki, Allah Ta'ala insanga cennetke kirgende bana o beşte hıskılışlık organından taşkarı altıncı hısını yaratadı. Şunga göre bor bo'lgan narsalar, bor bo'lgan sababli tam ve hidler kabi narsalar ham aslida ko'rish mumkin bo'lgan narsa. Çünkü ular ko'rish mumkin emasligi sababli emas, balki Alloh taolo ana shu narsalarni ko'rishlik sifatini bizda yaratmaganligi uchun ko'rmaymiz, lekin ko'rish mumkin. Aslida hid ham, tam ham bor bo'lganligi uchun ko'rish mumkin edi uni. Demek qaysi narsa bor bo'lsa, uni ko'rish mumkin bo'lar ekan, dedi İmam Eş'ari. Allah Ta'ala ham bor bo'lgani uchun uzatını körüş elbette lazım hisoblanadi. Şu manada uzatını körüş caizligidagi asos mazkur akli dalildir deydi. Bor mu? Körse bo'ladi deydi. Bor mu? Körse bo'ladi. Bu İmam Eş'ari'nin dalili edi. Bu akli dalil edi.
Endi naqliy dalil. Nima u? Naqliy dalil insonda aqliga qaralmaydi. Qur'onda xabari keldimi? Hadisda xabari keldimi? Tamam, qabul qilinadi. Masalan, qabrda yotgan odamni farishta kelib gurzi bilan buraveradi dedi. Aqlga asosiz sig'maydi. Qabr tor bo'lsa, farishta qanaqa qilib kiradi? Gurzisini ko'tarsa tomiga tegib qolmaydimi? Qabr insonni ko'zi yetadigan darajada keng qilib qo'yadi solih bandalarga. O'ng tomondan darcha ochib qo'yiladi, jannatini ko'rib yotadi deydi. Qanday? Shu yerda bo'ladimi? Mana aqlga sig'madi, lekin oyatda hadisda aytildimi? Tamam, bu yerda aql ishlatilmaydi. İmom Maturidiy rahmatullohi alayhi e'tiqodiga ko'ra, jannatga kirgan bandalar o'z ko'zlari bilan Alloh taoloni ko'rishlari aqliy dalil bilangina emas, balki naqliy dalillar bilan sobit bo'lgan. Masalan, vujuhun yawma idin nadira ila robbiha nadira. O kunda chiroyli yuzlar bo'ladi, Robbisiga nazar soladigan. Mana oyatda aytibdi. Lilladina ahsanul husna va ziyada, ikkinchi oyat. Naqliy dalil. Go'zal amal qilganlar uchun al husno bor, jannat va ziyodalik. Ziyodalik nima? Allohning yuziga qarashlik. Yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yuqorida biz o'qigan hadisi ham mana shu naqliy dalil bo'ladi. To'lin oy kechasida oyni ko'rishlikda sizlarni biror-bir mashaqqatga soladimi? Yo'q. Oyni ko'rishlikda qiynalasizlarmi? Yo'q. U kunda Robbilarni mana shunday ko'rasizlar dedi. Mana naqliy dalil. Demek, mana shu dalillarning taqozosiga ko'ra Alloh taoloni ko'rishlik naqliy dalillar bilan sobit bo'lgan hisoblanadi. Biz Allohni ko'ramiz. Aqliy dalilga ko'ra esa oxiratda Alloh taoloni ko'rish joiz bo'ladi. Ya'ni naqlga suyanmasdan aqlni o'ziga qo'yib berilsa ham Alloh taoloni ko'rish mumkin emasligi hukm chiqarilmaydi, balki joizligi hukm chiqariladi. Shunga ko'ra biz Maturidiy aqidasini Alloh taoloni ko'rish haqidagi e'tiqodimizning asosi naqliy dalillar hisoblanadi. Ammo nima bor bo'lsa, uni ko'rish mumkin degan aqliy dalil faqatgina naqliy dalilni quvvatlaydi xolos. Ushbu qarashni yanada to'ldirish ma'nosida Faxriddin Rozi rahmatullohi alayhining quyidagi gapini keltirishimiz mumkin. U kishi aytadi: "Bu masaladagi bizning mazhabimiz Shayx Abu Mansur Maturidiy ixtiyor qilgan ushbu qarashdir. Ya'ni e'tiqodimizni isbot qilishda sam'iy dalillarni mahkam ushlash lozimligidir. Ana shu yo'limiz raqibga xatosini tezroq anglatishga va avom xalqqa tushuntirishga eng munosib yo'ldir. Agar raqib ushbu naqliy dalillarimizga e'tiroz ma'nosida o'zlarining shubhalarini keltirsalar, shunda biz ularga qarshi aqliy dalillarni ham keltiramiz." Xulosa: İmom Ash'ariy rahmatullohi alayh mu'tazillarga qarshi kurashib, ularni e'tiqodlari noto'g'ri ekanini ular suyangan aqliy dalillar bilan isbotlab bergan. Ya'ni mu'tazillarning bu masaladagi e'tiqodi quyidagicha bo'lgan. Nima narsa ko'riladigan bo'lsa, u ko'rishini ro'parasida turish kerak. Endi ro'parasida turadigan narsa bir tarafta bo'lish kerak. Endi bir tarafta turgan narsa jism bo'lish kerak. Agar kim Alloh taoloni ko'radi desa, bir tarafta turadi, jism degan bo'ladi. Endi Alloh taoloni jism degan bo'lsa, nima bo'ladi? Kofir bo'ladi. Bir tarafta turish esa bir makonda bo'lishni taqozo qiladi. Makonda turgan narsa esa jism bo'ladi, yo araz bo'ladi. Alloh taolo bunday bo'lishi muhol. Shuning uchun Alloh taoloni ko'rish mumkin emas deb e'tiqod qilish lozim bo'ladi, deydilar kimlar? Mu'tazililar. Endi bu masaladachi, agar siz birinchi marta bu temada suhbat qilib mu'tazililarni o'tirib qolsangiz, qanoatlantirib yuboradi sizni. Alloh taoloni ko'rish degani ko'rish jismda bo'ladi. Ko'riladigan narsa ro'parangda turish kerak, bir. Ro'parangda tursa demak bir joyda turibdi, ikki. Bir joyda tursa demak jism u. Endi Allohni jism deb bo'lmaydi-da, demak ko'r bo'lmaydi deb turib bu tomondan olib ketgan bular. İmom Ash'ariy ana shu iddaoga ularni uslublarda javob berib, narsalarning ko'rilish sababi ularning jism yo arazligi emas, balki borligi deganlar. İmom Maturidiy rahmatullohi alayhi esa ijmo qilingan masalaga bildirilgan e'tirozga e'tibor berilmaydi, qabilida ish tutgan. Ummat ijmo qildimi, Alloh ko'rlar deb, tamom. İcmoga e'tiroz qilindimi, bu e'tirozga parvo qilinmaydi degan qabilda ish tutgan İmom Maturidiy. Ya'ni Alloh taoloni ko'rish haqidagi e'tiqod Qur'on bilan, mutawatir hadis bilan, ijmo bilan sobit bo'lgan.
Mu'tazililerin karışları ise keyinçeli payda bugün. Şunun için onların bu iddialarına itibar verilmeydi. Hulas edelimiz dersimizi. Biz İmam-ı Maturidi akidesinde turgan mu'minler cennette Allah Ta'ala'nı köremizle bir itikad kılamız. Allah Ta'ala'nı köremiz, onu islab kalış, tasvirlash, tushuntirib berishsiz. Yarahul mu'minuna bi gayri keyfin ve idrakin ve darbin min misalin. Mu'minler onu kandaydır bir halatsız, hem de birer idraklisiz, zarur masasız görediler. Mu'minler körerler onu şekilsiz, hem de idraksiz o, zarbul masalsız. Aqulu qawli hada ve astagfirullah li ve lekum. İnna Allah ve melaiketuhu yusalluna ala nabi. Ya eyyuhallazina amanu sallu alayhi ve sallimu taslima.